24 bolasi bilanmi? Yo'q, bo'g'oz. Bo'g'ozmi? Ha. Birinchisiga yosh ekanda jonivor. 24 bo'libdi. Aka, nechi pul bo'ldi novoz? 21. 21. Buyursin aka. Oraga tuzuvmisiz? Charchamasdan. Boy aka, nechi pul bo'ldi novoz, boy aka? Murodjon. Olmadingmi? Bo'pti. Shep qanchadan bo'ldi shvetlar? O bitta bo'g'oz bor. 14,5 13. Gap yo'q, zo'r bo'pti. 14,5 Bo'g'oz 13. bor, bo'g'oz sig'adimi? Boy aka, nechi pul bo'ldi sigir? Novvos yo'qmi? 22. Orqadagi chol aka? Kattami? 28 22. Nechi pullo? Yaxshi bo'pti. Aka, buzoqcha nechi pul bo'ldi, brat? 6 million buyursin. 6 million bu. Zo'r bo'pti aka, buyursin, yaxshi mol bo'lsin. Hop, hozir olin so'raymiz akalar. Boy aka, ola nechi pul bo'ldi? 21 million. 21 million. Navvos 21 million. Aka, hozir yaqinmi bu? Necha oylik bor? 10-15 kun boring, 20 kun, ha, grubi. Ama yaxshi narsa olibsiz, zo'r narsa olibsiz. Buyursin aka. 24. 24. Yangi tug'ibdi. Aka, qancha bo'ldi boy aka? 19. Gap yo'q. Aka, novoz qancha boy aka? Qancha bo'ldi? 40 milliondan qaytdi. Qara. 40 milliondan qaytdi. Yo'q ekansan, shunga telefon. Xo'p, akalarim, bugun 29 aprel, hafta kuni seshanba. Xudo xohlasa Shahnoot bozoridamiz, mol bozorini o'sha chiqishga mana sotilgan, sotilmagan variantlari. Xudo xohlasa Baraka Top kanalida ketadi akalar. Kanalga mehmon akalarim obuna bo'lib qo'yasizlar. Inshaalloh. Xudo xohlasa ot bozoridan chiqib shunaqa mol bozorini chorvalarni sizlarga ko'rsatishga biz qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Qiziqqan akalarim o'tib ko'raveramiz. Boy aka, nechi pul bo'ldi ola? 20 buyursin aka. Yaqinlashib qolibdi jonivor. Ko'z tegmasin. 20 bo'pti. Aka, nechi pul bo'ldi? Gap yo'q. Qancha? Ola mana o qora yetilar chiqyapti. Qizil yetilar chiqyapti. 51,5 million. 51,5 ga gap yo'q aka. 51,5. Hop, bu ham zo'r ekan. Bu ikkovi 51,5 bo'pti. Birinchi ketgan ola bilan bu. Aka, buzoqchalar qancha bo'ldi? 8 milliondan bu. 8 milliondan buyursin. Akam, novoz nechi pul bo'ldi? Gap yo'q aka. Xo'p, xo'p. Aka, qancha bo'ldi ola sigir? 20 buyursin aka. Bola urg'ochi. Oy aka, nechi pul bo'ldi ola buqa? 14,5 ga sotilmadi. Xo'p, xo'p, 14,5 ga sotilmabdi. Qo'zilar sotilmadimi aka? Yo'q. Qaytdi aka bozor. Qanchadan qaytdi balanti? 26 dan. Yana bolami? Boshqa bor. Yo'q, bozordami? 26 dan qaytibdi. Narx-navolar ancha tushib qolibdi akalar. Narx-navolar yaxshigina tushib qolibdi. Boy aka, qanchadan bo'ldi xunanchalar? Aka 11 dan 13. Aha. 14. Gap yo'q, buyursin. 11 dan bunisi 14 bo'libdi. Boy aka, sigir nechi pul bo'ldi? Assalomu alaykum. Shu 16 million. 16. Bunisichi? 13 million 600. Gap yo'q akam. Qisira aka u ham. Kim ham qisa? Buyursin aka. Aka, novvoschalar qanchadan bo'ldi? 15,5 dan. Qancha bo'ldi akam ola? 14 million 300 ming. Ha, zo'rini olibsiz, buyursin. 14 million 300. Polvon, qanchadan sotilmadi? 22 dedik. Aha. Shu 20 kamroq savdosi bo'ldi. Hali pullar 20 ga kam. 10 oy, 10 oylik, 10 oylik. Gap yo'q. Nomer aytib qo'ying jigar. Sotamiz. 95lik. 95lik ha. 673 673 96 96. 96 96. Tanijoni sog', yedishdi zo'r. Xudo xohlasa zo'r. Uyda turgan vajida. Aha. Mana akalar. Emas aka sotilish. Mayli. 1.25 bor a? 1.25. Ha? 10 oylik. 10 oylik. Gap yo'q. Mana akalar. Sigir qilib olishga zo'r ekanda jonivor. Ha, xudo xohlasa aloqaga chiqisharsin. Bo'ldi. Kelishtirib beramiz ha. Mana akalarim, chiqaveramiz aloqaga. Voy aka, nechi pul bo'ldi? Xunajincham bu? Qancha bo'ldi? Qaytdi, qaytdi. Qanchadan qaytdi aka? 32dan ikkovi qaytdi. 32 dan nomer aytib qo'ying, sotamiz xudo xolasa. 91 birlik ha. 342 342 316. 316. Orqalardan blok qo'ying pachka. Bo'ldi, gap yo'q akam. Yaxshi ekan ikkovi ham. Yedi ishda tani joni sog', kafolat. Bo'ldi, aloqaga chiqishadi akam. Sog' bo'ling. Aloqaga chiqaveramiz akalar. Sotilmaganlari. Nimaga aka? Akam olag'oy qancha bo'ldi? 18 million 200. 18 million 200 bo'libdi. Hoji buva, oldingizmi? Qanchaga? 18 Buyursin. Bola bu qacha? Gap yo'q, zo'r bo'libdi. 18.6. Boy aka olindimi? Yo'q, sotolmadi. Qanchaga sotmadingiz? 15 ustiga sotamiz. Nomer aytib qo'ying, keling. 91lik. 91lik ha. 203 203 05 ga 80. 05 80. Bo'g'ozmi bu? Yo'q, qisir. Qisirmi? Bo'ldi. Aloqaga chiqaveramiz akalar. Qo'chqorlarni ham bilamiz hozir. Aka qanchadan bo'ldi qo'chqorchalar? 43 dan. Sotilmadimi 43 dan? Nomer aytib qo'ying, sotaveramiz xudo xolasa. 90 nechilik? 90lik. 90lik ha. 690 690 25 65. 25 65. Aloqaga chiqaveramiz akalar. 43 dan sotilmadi ha? 43 dan sotilmadi. Hoji aka, to'polonchilar qanchadan bo'ldi? Kelasi 31,5 bo'ldi. 31,5 buyursin, yaxshi bo'libdi. So qanchadan? Nomer aytib qo'ying. Nechilik? Qaysilar? Hoji aka, nomer aytib qo'yamizmi? Qaysi kanal bu? Baraka top, baraka top. Nomer yo'qmi? Bozoringizni bersin. Olindimi? Qanchadan olindi? Qancha? 2 million 600 dan zo'r bo'libdi. Qo'chqorchalar akalar. 2 million 600 dan bo'libdi. Aka nechi pul bo'ldi sigir? 18.3 buyursin aka. 18.3. Bola unajin. Nechi pul oldi sigir aka? 18.3 bo'libdi aka. Hop hop. Ay jonivorlar to'polonchi. Voy sekin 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 sekin. Nima bo'ladi uka bu? 27 million bo'libdi qora novvas. 27 million. 23 million bo'libdi mana bunisi. 23. O olag'unajinlar kelyapti hozir, ularni ham bilamiz akalar. Like bosamiz, yaqinlarga ulashib qo'yamiz, obuna bo'lib qo'yamiz. Xudo xolasa shunaqa chorvalardan sizlarga biz ko'rsatishga qo'ldan kelgancha harakat qilib. Ko'z tegmasin, zo'rlar ekan. Aka qanchadan bo'ldi narxi? 29. Aka mana mana 12 bo'ldi, buni ham olib qo'ying. Qanchaga? 12 million. Ehtiyotlang. 12 million bo'libdi. Bular 29, 14 yarimdan bo'ladimi shunda? Arzon olishibdi. Arzon bo'libdi. Voy aka nechi pul bo'ldi? 21,5 ga kirdi. 21,5 sotmadingizmi? Mashinaga yuktirdilar, 21,5. Bo'ldi, nomer ayting, brat. Nomerni 90 Buni yugurtirib 93lik ha. 538 538 10 37 37 07. Qanchadan qaytdi? Bumi 14 million 800 mingdan qaytdi. 14 8 ustiga sotamiz. Bo'ldi, aloqaga chiqishadi akam. Kurak ikkita. Kurak ikkita bormi yana uyda? Ha, 5 10 ta bor. Bo'ldi aka, xo'p. 22 zo'r bo'pti. Aka, xunajincha qanchaga bo'ldi? 11. Haydab qo'yayinmi? Cho'j jonivor. 11 ga bo'pti. Shep nechi pul bo'ldi? 22,5. Jupiga. Gap yo'q aka. 22,5. 11 million 250 dan. Aka, qancha bo'ldi qoravoy? 12. 12. Chiroyli xunajinchalar ekan. Aka, novvoscha qancha bo'ldi? Ehtiyotlan. 19. Buyursin aka, yaxshisini olibsiz. Buyursin. Ko'z tegmasin. Akam, nechi pul bo'ldi ola? Bilmadingiz. Shep nechi pul bo'ldi? 3 ta 86. Bitta ola, ikkita, bu ola bilan 3 ta 86 bo'pti akalar. 4 million kam 90 millionga.